Assalomu alaykum aziz muxlislar. Mana ko'ylagimizning etak qismini to'qishni davom ettiramiz. Qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir to'qiladi. Endi 2 ta ustuncha to'qiymiz yana. Zanjirimiz bilan birgalikda ustunchalarimiz soni shunda 3 ta bo'ladi. Endi mana bu yerda keyingi 2 ta ustunchamizdan 1 ta ustuncha to'qib chiqaramiz. Birinchi bittasini to'qiymiz. Keyin esa ikkinchi ustunchamiz ustidan bitta to'qiladi. Keyin esa mana shu 3 ta ustuncha 3 ta petlamiz ichidan ishchi ipimizni tortib chiqaramiz. Mana 2 ta ustunchadan bitta ustuncha to'qdik. Endi yana mana bu yerda 3 ta ustunchalarimiz qolgan. Har birining ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qiymiz. Mana 7 ta ustunchalar bo'ldi hammasi bo'lib. Endi 3 ta zanjir. Endi mana bunday 3 burchakdan yana 3 burchak shakli mana bu naqshimizdan yana hozir qatorda 2 ta to'qiladi. Birinchi mana bu birinchi ustunchamiz ustidan to'qiymiz. 1 ta ustuncha to'qiladi, 3 ta zanjir. Ikkinchi ustunchamizni ham mana shu birinchi ustunchamiz ustidan to'qib chiqaramiz. Mana 3 burchak shaklidagi naqshimizni to'qdik. Endi yana bittana keyingi ustunchamiz ustidan ham mana shu 3 burchak shaklini to'qib chiqaramiz. Birinchi bitta ustuncha, 3 ta zanjir. Endi xuddi mana shu ustunchamiz ustidan ikkinchi ustunchamizni to'qib chiqaramiz mana. 3 ta zanjir. Endi mana bu ustunchalarimiz ustidan 5 ta ustuncha to'qib chiqarishimiz kerak bo'ladi. Bitta nakid ilib olamiz. Boshidagi 2 ta ustunchani tashlab, 3-chi ustunchamizdan boshlab to'qiladi. O'rtadagi 5 ta ustunchalar to'qiladi. 3 4 5 ta. Oxiridagi 2 ta ustunchalarimiz ham to'qilmasdan qoldiriladi. Endi mana bu yerda yana 3 ta zanjir. Endi mana bu 3 burchagimiz ustidan yana 2 ta mana shunday 3 burchak shaklidagi naqshimizni to'qib chiqaramiz. Birinchi bitta ustunchamiz ustidan to'qiymiz. Mana bitta ustunchani to'qidik, 3 ta zanjir o'rtadan. Keyin esa ikkinchi ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Bitta nakid. Endi keyingi ustunchamiz ustidan ham bitta ustuncha to'qiladi, 3 ta zanjir. Ikkinchi ustunchamizni ham mana shu ustunchamiz ustidan to'qiymiz. Mana 2 ta 3 burchagimizni to'qib oldik. Endi yana 3 ta zanjir. Endi mana bu yerda yana qator boshidan qayta tarzda to'qigan bo'lsak, mana shu tarzda yana takroran to'qib ketiladi. Mana bu yerda endi yana boshida 3 ta ustunchalarni to'qiymiz. 1 ta 2 ta 3 ta ustunchalarni to'qidik. O'rtadagi 2 ta ustunchalarimizdan 1 ta ustuncha to'qiymiz. 1 ta 2 ta. Endi 3 ta petlamiz ichidan ishchi ipimizni tortib chiqaramiz. Qolgan 3 ta ustunchalarimizni yana to'qib qo'yamiz. Endi yana 3 ta zanjir. Mana bu ustunchalarimiz ustidan yana 2 ta 3 burchak shaklidagi naqshimizni to'qiymiz. Birinchi ustunchamiz ustidan, keyin esa ikkinchi ustunchamiz ustidan, keyin 3 ta zanjir. Mana bu ustunchalarimiz ustidan boshidagi ustunchani tashlab, 2 ta ustunchalarni tashlab, o'rtadagi 5 ta ustunchalar to'qiladi va oxirgi 2 ta ustunchalarimiz yana to'qilmasdan qoldiriladi. Keyin yana 3 ta zanjir. Mana bu ustunchalarimiz ustidan yana mana shunday 3 burchak shaklidagi mana bunday naqshimizni to'qib, bu qatorimizni oxirigacha to'qib chiqamiz. Qatorimizni ham birlashtiruvchi betlarni birlashtirib qo'yamiz. Mana endi qatorni ko'tarish uchun 2 ta zanjir to'qiladi. Endi mana bu yerda 2 ta ustunchamizdan 1 ta ustuncha to'qib olishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun qatorni ko'tarish uchun 2 ta zanjir to'qidim. Keyin esa keyingi ustunchamizdan 1 ta ustuncha to'qiymiz va birlashtirib qo'yamiz. Mana 2 ta ustunchamizdan 1 ta ustuncha to'qildi.
keyingi ustunchamiz ustidan bitta ustuncha to'qiladi. Endi mana bu o'rtadagi ustunchamizni tashlab, keyingi ustunchamiz ustidan yana bitta ustuncha to'qiymiz. Va oxirgi ikkita ustunchamizdan yana bitta ustuncha to'qib chiqaramiz. Mana bitta. Keyingi ustunchamizni ham to'qib birlashtirib qo'yamiz mana. Endi yana 3 ta zanjir. Endi mana bu uchburchaklarimizni to'qishni bilasizlar. Har bitta ustunchamiz ustidan bitta ustuncha, o'rtada 3 ta zanjir to'qiladi. Ikkinchi ustunchamizni ham xuddi mana shu ustunchamiz ustidan to'qiymiz mana. Endi keyingi uchburchagimizni mana bu ikkita ustunchamizning o'rtasidan to'qib chiqaramiz. Bitta ustuncha, 3 ta zanjir, ikkinchi ustunchamiz. Va oxirgi uchburchagimizni oxirgi ustunchamiz ustidan to'qib chiqaramiz. Bitta ustuncha, 3 ta zanjir va ikkinchi ustunchamizni to'qib qo'yamiz mana. Endi bu qatorda 3 tadan uchburchaklar to'qib olindi. 3 ta zanjir. Endi mana bu yerda boshidagi ustunchani tashlab, o'rtadagi boshidagi va oxiridagi ustunchalarni tashlab, o'rtadagi 3 ta ustunchalarimiz ustidan bittadan ustunchalar to'qib olinadi. Endi yana 3 ta zanjir. Mana bu ustunchalarimiz ustidan ham uchburchakli naqshlarimizni to'qiymiz. Mana bitta ustuncha, 3 ta zanjir, ikkinchi ustuncha. Keyingi ikkita ustunchalarimiz o'rtasidan ham bitta ustuncha, 3 ta zanjir, ikkinchi ustunchamiz ham shu joydan to'qib chiqariladi va oxirgi uchburchagimizni to'qiymiz. Bitta ustuncha, 3 ta zanjir va ikkinchi ustunchamizni ham xuddi mana shu ustunchamiz ustidan to'qib chiqaramiz. 3 ta zanjir. Endi keyingi mana bu boshidagi ikkita ustunchalarimizdan yana bitta ustuncha to'qib chiqaramiz. Mana bitta, ikkita va ikkita ustunchalarimizni birlashtirib qo'yamiz. Keyingi ustunchamiz ustidan bitta ustuncha to'qiladi. O'rtadagi ustunchamizni to'qimasdan qoldiramiz. Keyingi ustunchamiz ustidan ham bitta va oxirgi mana bu ikkita ustunchalarimizdan yana bitta ustuncha to'qib chiqaramiz. Mana birlashtirib qo'ydik ikkita ustunchamizdan bitta ustuncha. Endi yana 3 ta zanjir. Keyin esa mana bu ustunchalarimiz ustidan mana shunday uchburchakli naqshlarimizni to'qiymiz. Keyin mana bu boshidagi va oxiridagi ustunchalarni tashlab, o'rtadagi 3 ta ustunchalar to'qiladi. Mana to'qishimiz yana takrorlanadi. Qatorimiz oxirida 3 ta zanjirni to'qiganimizdan keyin mana bu qator boshida 2 ta ustunchadan 1 ta ustuncha to'qigandik. Mana shu ustunchamizga birlashtiruvchi betlar bilan birlashtirib qo'yamiz mana. Endi qatorni ko'tarish uchun 2 ta zanjir to'qiymiz, 1 ta nakid. Endi mana bu ustunchalarimizdan 1 ta ustuncha to'qib chiqarishimiz kerak bo'ladi. Mana birinchi mana bu o'rtadagi ustunchamiz ichidan mana bitta ustunchamizni oxirgacha to'qimasdan mana qoldiramiz. Bitta nakid va oxirgi ustunchamiz ustidan ham mana bu tarzda to'qiladi. Mana birinchi ikkita betli ichidan, endi esa mana shu 3 ta betlamiz ichidan bitta betli to'qib chiqaramiz. Mana bu yerda o'tgan qatorda 4 ta ustunchalar edi. Mana shu 4 ta ustunchamizdan bitta ustuncha to'qib chiqardik mana. Endi 3 ta zanjir. Endi mana bu uchburchaklarimiz ustidan yana xuddi oldingi qatorda mana shu uchburchaklarni to'qiganimizdagidek yana mana shu naqsh bilan to'qib chiqamiz. Har bitta ustunchamiz ustidan mana bitta ustuncha, 3 ta zanjir, ikkinchi ustunchamizni ham xuddi mana shu ustunchamiz ustidan to'qib chiqaramiz. Bitta nakid. Keyingi mana bu ikkita ustunchalarimiz ustidan o'rtasidan ham birinchi bitta ustuncha, 3 ta zanjir, endi esa ikkinchi ustunchamiz ham xuddi mana shu joydan to'qib chiqariladi mana. Yana bitta nakid. Keyingi mana bu ustunchamiz ham mana bu ustunchalarimiz
o'rtasidan to'qib chiqariladi. Mana bitta ustuncha, uchta zanjir, ikkinchi ustunchamiz ham mana shu joydan to'qib chiqariladi. Bittanaki. Va oxirgi mana bu ustunchamiz ustidan ham birinchi bitta ustuncha, uchta zanjir, keyin esa ikkinchi ustunchamizni ham mana shu ustunchamiz ustidan to'qib chiqaramiz. Uchta zanjir. Mana uchburchakli naqshlarimizning to'qilishini mana ko'rdilaring. Mana shu tarzda to'qib ketiladi. Endi mana bu yerda hozir yana uchta ustunchamizdan bitta ustuncha to'qib chiqarishimiz kerak bo'ladi. Yana birinchi ustunchamizni oxirigacha to'qiymiz, mana chala to'qiymiz. Keyin esa ikkinchi ustunchamizni ham mana chala to'qiymiz. Uchinchi ustunchamizni ham. Endi hozir mana kuchugimizda 4 ta petli. Mana shu 4 ta petlamiz ichidan ish jipimizni 4 to'qib chiqaramiz. Mana 3 ta ustunchamizdan 1 ta ustuncha to'qib chiqardik. Yana 3 ta zanjir. Mana bu yerda ham yana uchburchakli naqshlarimizni to'qiymiz. 1 ta ustuncha, 3 ta zanjir, ikkinchi ustuncha. Keyingi ustunchamiz o'rtasidan ham birinchi bitta ustuncha, o'rtada 3 ta zanjir, ikkinchi ustuncha. Keyingi mana bu ustunchalarimiz o'rtasidan ham birinchi bitta ustuncha, 3 ta zanjir, ikkinchi ustuncha. Va oxirgi ustunchamiz ustidan ham birinchi bitta ustuncha, 3 ta zanjir. Keyinisi ikkinchi ustuncha. Uchta zanjir. Endi mana bu yerda yana mana shu yerda hozir mana 4 ta ustuncha, mana shu 4 ta ustunchamizdan bitta ustuncha to'qib chiqarishimiz kerak bo'ladi. Mana bitta nakid ilib oldik. Birinchi mana boshidagi ustunchamiz ustidan mana ustunchamizni to'qib qo'yamiz, oxirigacha to'qilmaydi, chala to'qiladi. Yana bitta nakid. Endi mana bu o'rtadagi ustunchamiz ustidan ham mana chala to'qiymiz. Ustunchamizni oxirigacha to'qimasdan bitta nakid. Mana endi oxirgi ustunchamiz ustidan ham mana bu tarzda to'qiymiz. Birinchi 2 ta petli ichidan to'qib chiqaramiz. Endi esa kuruchog'imizda 4 ta petli. Mana shu 4 ta petlamiz ichidan bitta petli to'qib chiqaramiz. Mana bu yerda endi 4 ta ustunchalarimizdan bitta ustuncha to'qib chiqardik. Endi yana 3 ta zanjir. Yana mana bunday uchburchaklarni to'qiymiz. Keyin esa mana bu 3 ta ustunchadan bitta ustuncha, yana uchburchakli naqshlarimiz. Keyingi mana bu 4 ta ustunchalarimiz ustidan ham bitta ustunchalar bilan qatorimiz oxirigacha to'qib chiqamiz. Mana qator oxirigacha to'qib chiqdim. Endi mana bu yerda 3 ta zanjir to'qiymiz. Va mana bu qatorimiz boshida 3 ta ustunchadan bitta ustuncha to'qigandik. Mana shu ustunchamiz ustidan bitta birlashtiruvchi petla bilan birlashtirib qo'yamiz. Endi biz mana bu birinchi ustunchamizgacha yana birlashtiruvchi petlalar bilan to'qib olishimiz kerak bo'ladi. Har bitta petlamiz ichidan bittadan birlashtiruvchi petla bilan to'qiymiz. Mana to'qib keldik. Endi mana shu yerda qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir, keyin esa 3 ta petlali arkamiz uchun yana 3 ta zanjir to'qiladi. 1 2 3. Endi ikkinchi ustunchamizni xuddi mana shu zanjirimiz tagidan to'qib chiqaramiz. Mana bunday uchburchakli naqshlarimizni to'qiymiz yana. Mana bu ikkita ustunchamiz o'rtasidan bitta ustuncha, 3 ta zanjir, ikkinchi ustunchamiz ham xuddi mana shu joydan to'qiladi. Uchburchaklarimizning to'qilishini o'tgan qatorlarda ko'rsatganman. Mana shu tarzda to'qiladi mana. Mana bu ikkita ustunchalarimiz o'rtasidan birinchi bitta ustuncha to'qiymiz.
3 ta zanjir, keyin esa ikkinchi ustunchamizni ham xuddi mana shu joydan to'qiladi. Oxirgi mana bu yerda ustunchamizni to'qiymiz. 3 ta zanjir, keyin esa ikkinchi ustunchamizni ham to'qiymiz mana. Endi mana bu o'tgan qatorda 3 ta ustunchalardan bitta ustuncha to'qigandik. Mana shu ustunchalarimiz ustidan 3 ta zanjir to'qiladi. 1 2 3. Endi yana mana bu uch burchaklarimiz ustidan xuddi mana shunday uch burchaklar bilan to'qiymiz. Bitta ustuncha, 3 ta zanjir. Ikkinchi ustuncha. Yana bitta ustuncha, 3 ta zanjir. Xuddi mana shu joydan ikkinchi ustunchamizni to'qiymiz mana. Bu uch burchakli naqshlarimizni to'qilishini bilasizlar. Keyingi mana bu 3 ta ustunchalarimizdan bitta ustuncha to'qigan joylarimizdan ham ustidan 3 tadan zanjir bilan to'qib ketiladi qatorimiz oxirigacha. Mana bu 3 burchakli joylardan 3 burchaklar bilan to'qiymiz. Mana bu ustunchalarimiz ustidan esa 3 ta zanjir bilan to'qiladi. Keyin esa bu qatorni oxirigacha to'qiganimizdan keyin yana 4 qatorini faqat mana shunday uch burchakli naqshlar bilan to'qiymiz. Qolgan qatorlarni ko'rsatmayman. Mana bu uch burchakli naqshlarimizni to'qishni bilasizlar, shuning uchun qolgan qatorlarni o'zimiz mustaqil ravishda to'qib chiqamiz. Yana 4 qator to'qiladi. Mana bu qatorimiz oxirigacha to'qiganimizdan keyin yana 4 qator mana shunday uch burchakli naqshlarimiz bilan to'qib chiqamiz. Haliga qatorni oxirigacha to'qidim. Keyin esa 4 qator mana bunday 3 burchakli naqshlar bilan mana to'qib chiqdim. Endi keyingi qatorni to'qiymiz. Mana bu oxirgi qatorimizni hozir 4-chi qatorni birlashtiruvchi betlar bilan birlashtirib qo'yamiz-da, keyin esa keyingi qatorni to'qishni boshlaymiz mana. Endi keyingi qator. Qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir to'qiladi. Keyin esa 3 ta betlarli arkamiz uchun yana 3 ta zanjir to'qiymiz. Mana endi mana shunday 3 burchakli naqshimizdan 4 ta to'qishimiz kerak bo'ladi. Mana bittasini to'qidim. Endi keyingi ustunchalarimiz o'rtasidan ikkinchi 3 burchagimizni to'qiymiz. Bitta ustuncha, 3 ta zanjir. İkinci üstünce, mana ikinci üç burçakımızını to'qidim. Endi keyingi ustunchamiz ustidan üçüncü üç burçakımızını to'qiymiz. Ve to'rtinchi. Bir, iki, üç. Mana to'rtta uch burchakli naqshimizni to'qiganimizdan keyin endi keyingi mana bu ustunchalarimiz o'rtasidan faqat bitta ustuncha to'qiladi. Mana endi o'rtada 9 ta zanjir. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ta. Bittana ketilib olamiz. Endi keyingi mana bu ustunchalarimiz o'rtasidan ham bitta ustuncha to'qiladi. Endi yana keyingi ustunchalarimizdan boshlab yana 4 ta uch burchaklarni to'qiymiz. Bitta ustuncha, 3 ta zanjir, ikkinchi ustuncha. Mana birinchi uch burchagimizni to'qidim. Endi ikkinchisini to'qiymiz. Uchinchi uch burchagimizni to'qiymiz. Va 4-chi uch burchagimizni to'qiymiz. Mana 4 ta uch burchaklarimizni to'qidim. Endi keyingi mana bu yana ustunchalarimiz o'rtasidan faqat bitta ustuncha to'qiladi, yana 9 ta zanjir. 4 5 6 7 8 9 ta. Keyingi ustunchalarimiz ustidan ham bitta ustuncha to'qiladi.
Keyin esa yana ortada 4 ta 3 burchakli naqshimiz, bitta ustuncha 9 ta zanjir bilan qatorimiz oxirigacha to'qib chiqamiz. Qator oxirida mana bu yerda bitta ustuncha to'qib olindi, 9 ta zanjir. Keyin esa mana bu oxirgi mana bu 2 ta ustunchamiz o'rtasidan bitta ustuncha to'qiymiz. Keyin esa mana bu birinchi ustunchamizga birlashtiruvchi petla bilan birlashtirib qo'yamiz. Mana bu qatorimizni ham to'qib tugatdik. Endi keyingi qatorga o'tamiz. Qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir. Endi o'rtada 3 ta 3 burchaklar to'qib olinadi. Mana keyingi mana bu 2 ta ustunchalarimiz o'rtasidan hozir birinchi 3 burchagimizni to'qiymiz. Bitta ustuncha, o'rtada 3 ta zanjir, ikkinchi ustuncha. Ikkinchi 3 burchagimizni to'qiymiz. Mana bitta ustuncha, 3 ta zanjir, ikkinchi ustuncha. Va 3-chi ustuncha, 3-chi 3 burchagimizni to'qiymiz. O'rtada 3 ta 3 burchaklar to'qib olindi. Endi keyingi mana bu ustunchalarimiz o'rtasidan ustidan bitta ustuncha to'qiladi. 4 ta zanjir. 3 4. Endi mana bu zanjirimizning o'rtasidan o'rtasidagi mana bu petlasi ichidan bitta ustuncha to'qiladi, bitta zanjir. İkinci üstünçamızı ham xuddi mana shu petlamiz ichidan to'qib chiqaramiz. O'rtada bitta zanjir. 3-chi üstünçamız ham xuddi mana shu petlamiz ichidan to'qib olinadi mana. O'rtada 3 ta üstünçalar to'qib olindi. Endi yana 4 ta zanjir. Endi keyingi üstünçamız üstidan bitta üstünça to'qiladi. O'rtada esa yana 3 ta 3 burchaklarni to'qib olamiz. Mana 1-chi 3 burchak, 2-chi 3 burchak, 3-chi 3 burchaklarni to'qiganimizdan keyin bitta ustuncha to'qiladi, 4 ta zanjir, o'rtadagi petlamiz ichidan bitta ustuncha, bitta zanjir, bitta ustuncha, bitta zanjir, bitta ustuncha bilan to'qiymiz. Keyin esa 4 ta zanjir. Bitta ustuncha yana o'rtada 3 ta 3 burchaklar bilan bu qatorni to'qib chiqamiz. Qatorimiz oxirini birlashtiruvchi petla bilan mana bu 1-chi ustunchamizning 3-chi petlasiga birlashtirib qo'yamiz. Mana qatorni ham to'qib chiqdik. Endi keyingi qatorni to'qiymiz. Qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir. Endi bu qatorda mana bu 3 burchagimizning soni 2 ta bo'ladi. Mana keyingi mana bu 2 ta ustunchalarimiz o'rtasidan 1-chi 3 burchagimizni to'qiymiz. Bitta ustuncha, 3 ta zanjir, keyin esa 2-chi ustuncha. Keyingi ustunchalarimiz o'rtasidan 2-chi 3 burchagimizni to'qiymiz. Mana bitta ustuncha, 3 ta zanjir. İkinci üstünçamızı ham xuddi mana shu joydan to'qib chiqaramiz. Endi mana bu keyingi ustunchalarimiz o'rtasidan faqat bitta ustuncha to'qiladi mana. Bu qatorda 3 burchagimiz mana 2 ta bo'ldi. Endi 4 ta zanjir, 1 2 3 4 bittadan ikkita bo'lamiz. Birinchi mana bu ustunchamiz ustidan 3 ta ustunchalar to'qiladi. Bitta 2 ta 3 ta ustunchalarni to'qidim mana. O'rtada 2 ta zanjir, keyingi o'rtadagi ustunchamiz ustidan faqat bitta ustuncha to'qiladi. Mana yana o'rtada 2 ta zanjir, keyingi 3-chi ustunchamiz ustidan ham 3 ta ustunchalar to'qiladi. Bitta 2 ta yana 4 ta zanjir. Mana bu qatorimizning to'qilishi mana shu tarzda bo'ladi. Endi yana takroran
to'qib ketamiz. Mana qatorimiz boshida qay tarzda to'qigan bo'lsak, yana xuddi mana shu tarzda bu qatorimizni oxirigacha to'qiymiz. Mana boshidagi ikkita ustunchalarimiz o'rtasidan faqat bitta ustunchalar to'qiladi. O'rtadagi keyingi mana bu ustunchalarimiz o'rtasidan bitta uch burchagimizni to'qiymiz. Keyingi ustunchalarimiz o'rtasida ikkinchi uch burchagimizni to'qiymiz. Keyingi mana bu ustunchalarimiz o'rtasidan faqat bitta ustuncha mana to'qib olindi. Endi yana to'rtta zanjir. Birinchi ustunchamiz ustidan uchta ustunchalar to'qiladi. Bir, ikki, uch. O'rtada ikkita zanjir. O'rtadagi mana bu ustunchamiz ustidan faqat bitta ustuncha to'qiladi. Keyin esa ikkita zanjir va oxirgi ustunchamiz ustidan uchta ustunchalar to'qiladi. Yana to'rtta zanjir. Bir, ikki, uch, to'rt. Mana bu qatorimiz mana shunday to'qiladi.